Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana men Artel bilan Ishonch kompaniyasi hamkorligidagi magazindaman. Bu yerda mahsulotlar juda ham sifatli va arzon ekan. Oddiy mana bu 6 kilolik kir mashinalarimiz 1,5 milliongacha qilib berishar ekan. Eltuv xizmati и 3 yillik garantiyalari bor ekan. Bu yerda mahsulotlar juda sifatli va eltuv xizmatlari ham bor ekan. Manzil Zafar shaharchasi, pasport stolni yonida. Kelib olib ko'rsalaring bo'ladi. Judayam chiroyli mana bu yoqda gaz plitalar, idishlar, smartfonlar, xullas, ro'zg'orga kerak bo'ladigan hamma narsani topsalaringiz bo'ladi. Bo'lib to'lashga ham berishar ekan. Kelib ko'rsalaring, ссылка mga aniq manzilini ham tashlab qo'yaman. E'tiborlaring uchun rahmat. Mana men hozirda shu magazin ichidaman, narsalar ko'ryapman. Bilasizlar, yangi ro'zg'orimiz, yangi narsalar olishimiz kerak. Shunga har xil narsalar tanlayotgandim. Bu yerda выбор ham juda chiroyli ekan, menga judayam yoqdi. Eng yoqqani mana bu narsalar bo'ldi, mana shunaqa idishlar judayam chiroyli. Bu yoqda yana chopperlar, kir mashinalar va yana ro'zg'orga kerak bo'ladigan har xil narsalar ham bor ekan. Kelishlaringni tavsiya qilib qolaman.